Ishoning, Hojizodaga olib bersangiz, duo qilib minadilar-ku. Hyundai Palisade yoki o'zingiz семейный yurishga bosib yuboring, narxi ham общий keladi. Наворот bo'yicha ham, вид i bo'yicha ham uncha muncha, uncha muncha mashinaga dam beradi rostdan. 4000 ekan atigi пробег i. 4000, 2025-yil, краска si toza. Краска si toza mashina ekan. 80 ming atrofiga olasiz, adashmasam, shuni yangisini olaman desangiz. Mana, mana qarang, наворот lari, капитанский сиденье, uch qatorli hisoblanadi. Потолок полный Alcantara ekan. Head-up displeylarigacha bor. Start stop knopkalari ham rulda. Qarang, ajoyib, ey. Shuncha Type-C. Oho, a bunda ham mana buni yoqsa, ultrafiolet bor ekan. Mana bu ultrafiolet orqali mana shu yerda bor, qayerdadir. Mikroblar o'ldiradi, sterilizatsiya qiladi. Salonni tozalaydi, o'sha наворот mashina. Bu gibrid hisoblanadi. Срочный ga 4000 yurgan atigi yechib olishgagina pulni 68 mingga hozir telefon qilib baraka qilib.